Iroqdan O'zbekistonga 64 nafar bola olib kelindi. Ularning onalari Iroq qamoqxonalarida jazo o'tamoqda. O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev topshirig'iga ko'ra maxsus tuzilgan ishchi guruh tomonidan Iroq hukumati va UNICEF bilan hamkorlikda Iroq hududida og'ir sharoitda qolayotgan 64 nafar bola O'zbekistonga qaytarildi. O'zA'ning xabar berishicha Mehr 2 insonparvarlik operatsiyasi doirasida O'zbekistonga olib kelingan 39 nafar o'g'il va 25 nafar qiz bolaning orasida 14 nafar 3 yoshgacha bo'lgan hamda 2 nafar ota-onasidan ayrilgan bolalar bor. Ishchi guruh tomonidan ayni paytda turli xil xalqaro terrorchilik tashkilotlariga a'zo bo'lib, o'zga davlatlar fuqarolarning tinchligi va osoyishtaligiga tahdid solgani uchun Iroqda 10 yildan 20 yilgacha bo'lgan muddatlarga ozodlikdan mahrum etilgan yoki umrbod qamoq jazosini o'tayotgan o'zbekistonlik ayollar bilan tegishli suhbatlar o'tkazilgan va ularning farzandlarini O'zbekistonga olib kelish bo'yicha roziliklari olingan, deyiladi xabarda. Qayd etishlaricha, bu ayollarning turmush o'rtoqlarining ayrimlari ayni paytda xalqaro terrorchilik tashkilotlari safida qolayotgan bo'lsa, bir qismi jangovar harakatlar davomida halok bo'lgan. Qolganlari esa Iroq va Suriya qamoqxonalarida jazo muddatlarini o'tamoqda. Bolalar sog'lomlashtirish muassasasiga joylashtirilishi, ularga har tomonlama tibbiy, psixologik va ijtimoiy yordam ko'rsatilishi ko'zda tutilgan. Sihatgohda bolalar uchun issiq ovqatlar tashkil etilib, yangi kiyim-kechaklar beriladi. Ularning shaxsini tasdiqlovchi hujjatlari rasmiylashtiriladi. Homiylar va vasiylarga biriktiriladi, bog'cha, maktablarga joylashtiriladi. Kerak, aka nechta ishlatgansiz? 3ta ishlar. Soqolingizga ishlatganim 3ta, real narsa. 3ta ishlar 3 oyga yetdi, aka. Telefoningizda rasm, eskisi rasmimiz bormi? Bor. Shuni ko'rsataylik. Keling, aka, mana rasmimizni ko'rsatamiz. 3 oy oldingi rasmlar mana. Haqiqatan bo'lmagan ekan soqol. 3 oyda mana shunday rezultatga ega bo'ldi. 2 yarim oyda, 2 yarim oyda ikki tomoningizni ko'rsatasiz, aka. 2 yarim oyda shu holatga keldilar. 4-chisini olgani keldi. Ishlatdilar, 3 oyda mana shunday darajaga yetib keldilar, aka. Moskva, Peterda dastavkamiz bor. Bir soat ichida yetkazib beramiz. Real narsa, haqiqat ko'rib turibsiz. Bosh prokuratura Farg'onada qayd etilgan samosud holati yuzasidan bayonot berdi. 1 oktyabr seshanba kuni Farg'ona viloyatida xonadonga o'g'irlikka tushgan 2 jinoiy sherik xonadon egalari tomonidan samosud qilingan. Bu haqda O'zbekiston Bosh prokuraturasi bayonot berdi. Ma'lum qilinishicha 2019-yil 1 oktyabr kuni soat 6:30 da 1991-yilda tug'ilgan Ahmadjonni o'z tanishi 1968-yilda tug'ilgan Avaz bilan uchrashib, oldindan jinoiy til biriktirgan holda fuqaro Alijon T.ga tegishli bo'lgan xonadonga yuzlarga niqob taqib kirgan. Ular maxsus temir seyflarni ochishga mo'ljallangan qo'lbola usulda tayyorlangan temir moslama bilan qurollangan. Uyga yashirin ravishda kirgach, u yerda bo'lgan temir seyfning eshigini qayirib ochib, seyf ichida bo'lgan 12,5 million so'm pullarni qo'lga kiritgan. Ikki sherik pullarni xona ichida bo'lgan yostiq jildga solib, xonadon hovlisini o'ragan devor orqali chiqib ketayotgan vaqtda Alijon T.ning turmush o'rtog'i Odina T. ularni ko'rib qolgan. Ayol baland ovozda baqirib, qo'shnilaridan yordam so'ragan. Ahmadjon N va uning jinoiy sherigi xonadon devoridan oshib, ko'chaga tushib qochib ketgan. Odina T.ning yordam so'ra baqirgan ovozini uning qo'shnilari eshitib, xonadonga kirgan. Ahmadjon N va Avaz Xonni ushlash uchun boshqa qo'shnilari bilan birga ularni ortidan quvgan. Qo'shnilar jinoiy sheriklarni Oltiqush qishlog'ida joylashgan Sultonboy Baxtorchilik fermer xo'jaligi yer maydoni hududida ushlab olgan. Va Mastona bozorida ehtiyot qismlar savdosi bilan shug'ullanib turgan Alijon T.ga bu haqida xabar bergan. Alijon T. xonadonida o'g'irlik sodir etilganligi va jinoyatni sodir etgan shaxslar qo'lga tushganligini bilib, zudlik bilan Sultonboy bog'dorchilik fermer xo'jaligi yer maydoniga qarindoshi bilan birgalikda yetib kelgan. Uning qarindoshi jinoyatni sodir etgan Avaz X.ni yuziga urib, o'zlari bilan olib kelgan arqon yordamida uning bo'ynidan bog'lab, o'sha joydagi terak daraxtiga bog'lab qo'ygan.
Ahmadjonni esa o'sha yerga to'plangan mahalla fuqarolari urib, ushbu holatni videoga olgan. Mazkur video tasvirlar Telegramdagi turli kanallar orqali tarqalib yuborilgan. O'tkazilgan tergov harakatlari davomida Ahmadjonni va uning jinoiy sherigi Avaz X tomonidan yashirin ravishda o'g'irlangan 12,5 million so'm pul, mazkur pul solingan bir dona yostiq jildi, bir dona niqob, bir dona temir sefni ochishda foydalanilgan qo'lbola temir moslama ashyoviy dalil tariqasida olingan. Mazkur holat yuzasidan 1 oktyabr kuni Dang'ara tuman ichki ishlar boshqarmasi tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 169 moddasi 2 qismi va G bandlari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Gumonlanuvchi Ahmadjonni va Avaz X olgan tan jarohatlari yuzasidan sud tibbiy ekspertiza ko'rigidan o'tkazilgan. Ular o'z ko'rsatmalarida Alijon T.ning xonadonida sodir etgan o'g'irlik holatiga to'liq iqror bo'lgan va sodir etgan qilmishidan pushaymonligini, ularga tan jarohat yetkazgan shaxslarga nisbatan hech qanday da'volari yo'qligini, bu holat o'zlarining ayblari bilan sodir bo'lganligini bildirgan. Gumonlanuvchi Avaz X muqaddam 2 marotaba sudlanganligini hisobga olgan holda protsessual tartibida ushlangan va unga jinoyat kodeksining 169 moddasi 3 qismi A bandi bilan ayblov e'lon qilinib, qamoq ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Hozirda jinoyat ishi bo'yicha tergov harakatlari davom ettirilib, gumonlanuvchi Ahmadjonni va Avaz X'ga tan jarohat yetkazgan shaxslarni aniqlash va ularning harakatlariga qonuniy baho berish choralari ko'rilmoqda.